Barchaga assalomu alaykum. Bizani YouTube'da kuzatuvchi aziz Zoji kuzatuvchilarimiz. Bugun sizlar uchun ZJ3830 3 ipli to'g'ri chokimizni to'liq obzor qilib beramiz. Bizdan uzoqlashmang. Hop, ko'rib turganingizdek, mashinkamiz ZJ3830 3 iplik mexanik to'g'ri chok hisoblanadi. Bu mashinkamizda obzorini tashqi ko'rinish va konstruksiyadan boshlab olamiz. Mashinkamizda mexanik to'g'ri chok hisoblanadi va lapkalarning podyomi aynan mana shu pedal orqali boshqariladi. Undan tashqari mashinkamizni quyma qolip bilan jihozlangan. Bu maksimal darajada vibratsiyani kamaytirib beradi va tashqi ko'rinish tomonlama bu yoqda muruvvatini ko'rishingiz mumkin va bu yoqda bartava kompyuterni ko'rishingiz mumkin. Aynan bu muruvvat orqali mashinkamizni chok qadamini boshqarsangiz bo'ladi. Ya'ni 1 mm dan 4 mm gacha chokini mayda yirik qilsangiz bo'ladi. Va bu yoqda bartava kompyuterimiz. Bu yoqda 4 ta tugmamiz bor. Aynan shu ikkita tugma orqali tezligini baland-past qilsa bo'ladi va aynan bu tugmamizning ikkinchi funksiyasi ham bor, ya'ni bosib turadigan bo'lsangiz, ignani tikib bo'lganingizdan keyin tepada yoki pastda qoldirishni ham regulirovka qilsa bo'ladi. Aynan bu knopkamizning ikkinchi vazifasi bo'lsa plavniy start, ya'ni tikishni boshlaganingizda pedalni qattiq bosib borsangiz ham oldin mayin sekin tikishni boshlaydi mashinka va keyin tezlashib ketadi. Hop, P va C knopkalari asosan mexaniklarimiz uchun nastroyka jarayonida kerak bo'ladi. Sodda qilib aytganda programma va saqlanch knopkalari desa ham bo'ladi. Hop, bu mashinkamizda aytib o'tganimizdek 3 tipli bo'ladi va bu mashinkamizda juda yana bir taraflama taniqli. Bu mashinkamizni beskонечный shov deyishadi. Ya'ni buni tek qismida mashinkamizning chelnochniy komplekt bo'lmaydi. To'g'ridan to'g'ri 3 ta ip orqa tomonidan o'tadi va 3 ta ip oldi tomonidan o'tadi va g'altayda ipingiz tugamaguncha bemalol tikuraverasiz. Shu taraflama mashinkamizda juda afzal. Xo'p, endigi navbat ozgina texnik parametrlar va elektron parametrlar haqida gaplashamiz. Mashinkamiz servo motor bilan jihozlangan. Ko'rib turganingizdek, plata qismlari mana bu yoqda va motori ham shu mashinkaning ichida bo'ladi. Oldingi mashinkalarga o'xshab pastda katta motor turmaydi. Bu bizga nima afzalliklari bor? Ya'ni birinchi navbatda hozirgi kunda mashinkalarimizni tok sarf qilish muammosi bor. Bu mashinkalarimiz tokni 70% gacha tejab beradi. Bundan tashqari servo motorli mashinkalarda tezliklari ancha yuqori va ortiqcha sho'rsiz bo'ladi. Shu taraflari mashinkamizning juda afzal. Bundan tashqari xo'p, moylash sistemasiga keladigan bo'lsak, mashinkamiz o'zini-o'zi moylash sistemasiga ega va yog'i mashinkaning tagida, ya'ni paddon qismida turadi. Oddiy to'g'ri chokka o'xshab yog'ini nazorat qilib turishingiz kerak. Xo'p, mashinkamizning tezligiga keladigan bo'lsak, servo motor bo'lgan hisobiga mashinkamiz juda yuqori tezlikda ishlash xususiyatiga ega. Ya'ni daqiqasiga 3800 aylana mashinkamiz ishlab beradi. Xo'p, mashinkamizning yana bir ma'lumoti, qanaqa matolarda ishlaydi deb so'rashingiz mumkin. Mashinkamiz o'rta, yupqa va o'rta qalin matolarni muammosiz tikib beradi. Plus tarafi yana bitta bor. Bu mashinkamizda cho'ziluvchan, ya'ni elastik matolarni muammosiz tiksangiz bo'ladi. Chunki mashinkamizning tegi chok qismi zanjir chok deyiladi va cho'ziluvchan materiallarga juda yaxshi moslashadi. Xo'p, endigi navbat mashinkada qisqacha sizlarga tikib ko'rsatib beraman. Avvalambor chokini ko'rib olishingiz mumkin. Ko'rinishi shu holatda bo'ladi va tegi ko'p turganingiz zanjir chok bo'ladi. Ya'ni cho'ziluvchan matolarga aytganimdek juda zo'r variant. Xo'p, mashinkamizda yana bir ma'lumotni aytib o'taman. Birato'la ko'rib turganingizdek 3 tegini, buni 2 tegini qilib tiksangiz ham bo'ladi, 1 tegini qilib tiksangiz ham bo'ladi. Ya'ni mashinkamiz universal. Xo'p, endi ozgina tikib ko'rsatib beraman. Mashinkamiz hozir o'rtacha tezlikda turibdi. Mashinkaning mayilligini ko'ryapsiz. Bu hozir hayron qoladigan tarafi mashinkaning moyi quyilmagan. Mashina absolyutno yangi. Shu moyi quyilmagan holatda shunchalik mayin ishlayapti. Chokini ko'rishingiz mumkin. Aytib o'tganimdek, pasti zanjir chok, tepasi oddiy chok. Aytib o'tganimdek, mana bu murvat orqali chokini mayda yirik qilsangiz ham bo'ladi.
Bu mashinkani men nimaga xarid qilishim kerak? Bu mashinka orqali nima tikaman? Mijozlar nima uchun bu mashinka xarid qilishadi degan mijozlarimizga javob qilib ayta olamizki, bu mashinkamizni asosan futbolka, sport kiyimlari, trikotaj mahsulotlari, ichki kiyimlar va bolalar kiyimlari tikadigan chevarlarimizda, sex fabrikalarimizda xarid qilib olishadi. Va yana bir marta alohida ta'kidlab o'taman, elastik mato bilan, cho'ziluvchan mato bilan ishlaydigan bo'lsangiz, bu mashinka sizga juda ajoyib yechim bo'ladi. Shu zanjirchoq hisobiga mashinkamizda elastik mato bilan juda yaxshi chiqishadi. Xo'p, qisqa qilib xulosa o'rnida aytib o'tsak bo'ladi. Zoji 38-30 modelimizda bu ishonchli konstruksiya avvalambor quyma qoliplar bilan jihozlangan, ya'ni chugun qolip bu sizga kam vibratsiya ta'minlab beradi. Energiya tejovchi servo motor bu sizga tezlik va kam tok sarfini ta'minlab beradi. Yuqori sifatli tikuv, elastik motorlar uchun ideal yechim. Oson boshqaruv, ya'ni bartavoy kompyuter orqali bemalol mashinkani sodda qilib boshqarsangiz bo'ladi va professional ishlab chiqarish uchun juda mos mashinka, maxsus mashinka desa ham bo'ladi. Xo'p, video oxirida sizga manfaatli bo'lishi uchun bu mashinkamizni ipi qanaqa o'tganini yaqinroq kadrdan, xudo xolasa videoga olib berishga harakat qilamiz. Kuzatib turing. Bu video sizga ma'qul kelgan bo'lsa, like bosib qo'yish esingizdan chiqmasin. Manfaatli bo'lgan bo'lsa, albatta izohlarda yozib qoldiring. Sizni yana qaysidir savollar, aynan zojiga bog'liq qaysi savollar sizni qiziqtirayotgan bo'lsa, ularni ham izohlarda yozib qoldirsangiz, biz albatta uni o'qib chiqib, sizga yangi videolar qilib beramiz. Va albatta bundan tashqari siz zojidan har bir tikuv mashinasini xarid qiladigan bo'lsangiz, rasmiy do'konlardan rasmiy 5 yil kafolat sizga taqdim etiladi. Aynan shu kafolat asosida sizga servis xizmatlarini ham qilib beramiz. Bizni kuzatishda davom eting, keyingi videolarni kutib qoling.